Pingvinlarga fidoilik va mehrni kim o'rgatdi? Yer sharining janubiy qutbida joylashgan Antarktidaning tub aholisi dunyodagi eng yuvosh va yoqimtoy jonzotlar bo'lmish pingvinlardan tashkil topgan. Olimlarning ta'kidlashicha, pingvinlar qish fasli kelishidan oldin qit'aning har tarafidan bir tomonga qarab harakatlanar ekan. Chunki ular ketayotgan tarafda katta jamoa yig'iladi. Pingvinlar shu ketishda bir necha hafta davomida 100 kilometrdan ortiq yo'l bosadi. U bu safarni gohida ikki oyoqda yurib, gohida esa qorni bilan muzda sirpanib davom ettiradi. Safarning so'ngida esa katta maydonda bir necha 100 mingga yaqin pingvinlar to'planadilar. Xo'sh, buning sababi nima? Sababi shuki, bu hududda jajji pingvinchalar tuxumdan yorib chiqadi. Shuningdek, ushbu maydon pingvinlarning qishlash joyi hisoblanadi. Sovuqda tuxumlar va undan chiqqan jo'jalar muzlab halok bo'lishi mumkin. Nar pingvinlar o'z modasi qo'ygan tuxumni oyoqlari orasiga qistirib, yumshoq patlari bilan muhofaza qiladi. Bu paytda ona pingvinlar ov qilish uchun dengizga yo'l oladilar. Otalar esa tuxumni ehtiyotlash uchun mas'uliyatni o'z bo'yinlariga oladilar. Tasavvur qiling, kuchli izg'irinda tuxum bir muddat yerga, aniqrog'i muzga qo'yilsa yoki ota pingvin harakatlanmasa, o'sha ondayoq muzlaydi. Shuning uchun ota to'xtovsiz ravishda yurib, tuxumning muzlab qolmasligi uchun harakat qiladi. Nar pingvinlar 4 oyga yaqin vaqt davomida hech narsa yemaydi va ichmaydi. Bahor kelishi bilan tuxumlar ichidan polaponlar chiqishadi, ammo kichkintoylar otalarning pinjlarini tark etishmaydi. Polaponlar nima bilan oziqlanadi? Qiziqarli tomoni shundaki, bir necha oy och yurgan otalar o'zlari qiynalsa-da, kichkintoylari uchun jig'ildonlarda taom saqlab qo'ygan bo'ladilar. Pingvinchalar o'sha taom bilan oziqlanadi. Bunday fidoilik va mehrni qayerda ko'rgansiz? Bu vaqtga kelib, ona pingvinlar dengizdan qaytib keladilar. Ular o'tgan oylar davomida g'amlagan ozuqalarini keltirib, polaponlarni o'sha ozuqa bilan boqadilar. Onalar kichkintoylarni juftlardan qabul qilib olganlaridan so'ng darhol ortga qaytib, ona pingvin bilan birgalikda farzandlarini ulg'aytiradilar. Qisqa muddatdan so'ng kichkintoylar mehr-shafqat, yaxshilikni ilinish, mashaqqatlarga bardosh berishni kim o'rgatdi? Albatta, Ar-Rohman, Ar-Rohim bo'lgan Alloh azza va jalladir. Zero Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال فمن ربكما يا موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى او اي موسى ikkovingizning robbingiz kim dedi u bizning robbimiz har narsaga o'z yaratilishini bergan hamda uni hidoyatga solgan zotdir dedi. Toha surasi 49-50 oyatlar. Unutmang, Alloh taolo yaratgan maxluqlari borasida tafakkur qilish, uni tanish, u haqida ma'rifat hosil qilishning eng qisqa yo'lidir. Alloh taolodan ushbu o'rganganlarimizni o'zi haqidagi ma'rifatimiz ziyoda bo'lishiga, ibodatiga rag'batimiz oshishiga va farzand tarbiyasiga jiddiyroq e'tibor berishimizga sababchi qilishini so'raymiz.